Bismillahirrohmanirrohim. Sig'dik aka-ukalarimiz, mana birinchi avtobus, mana ikkinchi avtobus ham yo'lga tushishdi. So'xdan kelgan aka-ukalarimiz. Rahmanir Rahim. Mana So'xdan kelgan aka-ukalarimiz umra ziyoratlarini qilishib, ibodatlarni qilishib, o'z vatanlariga sog' salomat mana qaytishib ketyapti. Bismillahirrohmanirrohim. Mana hoji akalarimiz, So'xdan kelgan hoji akalarimiz ikkinchi avtobus ham mana umra ziyoratlarini qilishib, o'z vatanlariga, oila bag'riga sog' salomat hammalari qaytishib ketyapti. Mana hoji akamiz, 50 yosh hoji akamiz. Bu hoji bobomiz duo qiling bitta. Mana. Duo qiling hoji boboni o'sha. Duo qiling, amin. Muqaddas dargohga Amin. bizni hammasi deb bo'lib olib kelibdi. Amin. Jam umra hajlarini bajo keltirdik. Amin. Endi manzilimizga, vatanimizga Xudo taolo sog' salomat yetkazib bersin. Allohu akbar. Girmeyen Doğu Komünist. Dengiz hamma xodimlaringizni umr rizqi Xudo bersin. Amin. Bolalarni baxtini ko'rsin, hech Amin. kam bo'lmang. Amin. Yana kelsak shunaqa xizmat qilavering, biz minnatdormiz. Amin. Shuncha bo'ladi, yaxshi, yaxshi dam oldik, yaxshi, ovqatlar yaxshi, hammasi yaxshi. Amin. Yana bundan ham yaxshi bo'lsin. Muammo yo'q. Allohu akbar. Ularga Alloh kuch quvvat.